Hurmatli talabalar, sizler bilan iqtisodiy geografiya fani bo'yicha navbatdagi ma'ruza darsini boshlaymiz. Bugungi darsimiz mavzusi 11-chi mavzu O'zbekiston transporti infrastruktura tashqi iqtisodiy aloqalar geografiyasi deb nomlanadi. Buni siz modul dars tizimiga kirgan holatda demak, ma'ruza matni, ma'ruza dars taqdimoti, amaliyot ishlanmasi berib qo'yilgan va bu yerda xuddi o'tgan darslardagi kabi video dars ham joylashtiriladi va siz videoda darsni shu joydan olishingiz mumkin. Demak, bugungi darsimiz buni ko'rib chiqsak, O'zbekiston transporti infratuzilmasi tashqi iqtisodiy aloqalar bo'yicha gaplashamiz. Bugun rejada 3 ta savol qo'yilgan. Aytaylik, ular transportning respublika xalq xo'jaligidagi ahamiyati, infratuzilmalar va ularning xo'jalikning hududiy tuzilishiga ta'siri va tashqi iqtisodiy aloqalar deb nomlanadi. Demak, transport vositalari haqida gaplashamiz. Transport quyidagicha tabaqalashgan: ishlab chiqarish belgisiga qarab xo'jalik ichidagi va xo'jalik tashqaridagi, ya'ni bitta xo'jalik ichida ishlatiladigan transport bor va tashqaridan biz jalb qiladigan transport ham bor. Keyingisi, keltirilgan yoki moslashtirilgan transport vositalaridan foydalanishiga qarab mexanik moslamalarga ega bo'lgan texnika vositalari, ularga avtomobil, traktor, suv va havo transportlari va mexanik moslamalarsiz ot ulov qo'l bilan tashish kirish mumkin. Ya'ni alohida dvigatelli deymiz, dvigatelli texnikalarimiz bor yoki shunchaki dvigatelsiz mexanik harakatga moslashgan transportlarimiz ham bor. Shuningdek, funksional vazifasiga qarab texnologik va yordamchi aytaylik transportlar ham bor. Ya'ni bu nima degani, ba'zi bir mexanizmlardan biz hatto aslida u yordamchi vosita, biz transport vositasi sifatida foydalanamiz. Misol uchun traktorchi paxtani orasiga ishlov bergandan keyin ba'zan u yerda aytaylik chizilma yoki biror yerda haydagandan keyin traktor moslamalariga o't, begona o'tlar yopishib qolgandan keyin va talan chekkasiga chiqqandan keyin ishni tugatgan traktorchi o'sha kultivatorga o'sha o'tlarni ortib, ya'ni qarang, transport sifatida qo'yilgan ustiga ortib uni uyiga olib kelib aytaylik moliga berish sifatida foydalangan holatni guvohi bo'lganmiz. Umuman olganda, bugungi kunda 60 ga yaqin turli mashina va mexanizmlar transport sifatida ishlatiladi. O'zbekiston Respublikasida transport turlari quyidagi asosiy 2 ta turlarga bo'linadi. Bu umumiy foydalanadigan va umumiy foydalanmaydigan transport turlari. Umumiy foydalanadigan transport turlariga hamma foydalanishi mumkin bo'lgan transport turlari bular: yuk, yo'lovchi tashish, temir yo'l, avtomobil, aviatsiya, shahar elektr transporti, tramvay, metropoliten kiradigan bo'lsa, umumiy foydalanmaydigan transportga temir yo'l, avtomobil, tasmali arqon transportlari, ya'ni faqat bitta xo'jalik hududida foydalanadigan transportlar kiradi. O'zbekiston Respublikasida aytaylik transport tizimini boshqarish bo'yicha quyidagi me'yoriy huquqiy asoslar yaratilgan va quyidagi tashkilotlar bugungi kunda faoliyat yuritmoqda. Ya'ni O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi 1992 yil tashkil etilib, yaqinda bu tashkilot ham 2 ga bo'lindi. Keyingisi O'zbekiston avtomobil transporti, O'zavtotrans. 93 yilda O'zbekiston temir yo'llari davlat aksionerlik kompaniyasi 1994 yil tashkil topgan. Bugungi kunda bizda moddiy ishlab chiqarish quyidagi tarmoqlarga bo'linadi. Ya'ni qazib oluvchi sanoat, konlar bilan ishlovchi ishlab chiqaruvchi sanoat, dehqonchilik, chorvachilik va transportning o'zi. Qishloq xo'jalik mahsulotlarini tashish uchun asosan quyidagi transportlar ishlatiladi: temir yo'l transporti, havo transporti, quvur transporti, avtomobil transporti. Endi qattiq qoplamali yo'llar haqida ham bu yerda slayd berilgan. Ya'ni yo'llarimiz, bilasizlar, o'sha shag'al yoki asfalt, shunaqa nimalarga bo'linadi. Agar qancha yo'limiz qattiq bo'ladi, qattiq qoplama bo'ladigan bo'lsa, nima afzalligi bor degan savolga, yuk ko'tarish qobiliyati 25-80% oshishini aytishimiz mumkin. Chunki oddiy, masalan, shag'al yoki tuproq qattiq qoplamali yo'llarda ba'zan yuk avtomobil bilan
biror mahsulot tashiydigan bo'lsak yerga cho'kib ketish holatlari ham guvoh bo'lamiz. Ayniqsa yomg'ir yog'ayotgan sharoitda bu juda bildiradi. Tezlik ham qattiq qoplamali yo'llarda 2-3 marta oshadi. Boshqa holatlarda sekin ketishga majburmiz. Keyingisi yonilg'i sarfi ham shunga yarasha 2 marta kamayadi. Yuk klasslari bu yerda keltirilgan, ko'rib olasizlar. Keyingisi qishloq xo'jaligida yuk xarakteri. Dehqonchilikda yilning 3 choragida, ya'ni 3 choragida yuklarning 71% tashiladi ekan. Bu 1-chi, 2-chi, 4-chi chorak, ya'ni yanvardan to aytaylik iyungacha va 4-chi choragimiz bu oktyabr, noyabr, dekabr hisoblanadi. Shu choraklarda yukning 29% 29% tashilsa, 3-chi chorakda 71% tashilar ekan. Chunki tasavvur qiling, 3-chi choragimiz bu iyul, avgust, sentyabr bo'lyapti. Bu vaqtda asosan tayyor hosilni tashishimiz mumkin. Masalan, g'alla o'sha vaqtda boshlanadi, sentyabrda paxta va hokazo. O'rtada iyul, avgustda masalan chorvachilikda yemg'ishakni tashiymiz. Asosiy qism shu vaqtga to'g'ri keladi. Chorvachilik mahsulotlarini tashishda esa transport vositalaridan deyarli bir xil maromda foydalaniladi. Tarmoqda ham 2-chi, 3-chi chorakda tashiladigan yuk miqdori umumiy tashiladigan yuklarning 63% tashkil etadi. Masalan, 2-chi, 3-chi chorakni ko'z oldingizga keltiring. Bu apreldan boshlanadi. Endi aprel, may, iyul, avgust, sentyabr bo'ladigan bo'lsa, chorvachilikda balkim o'sha qishi bilan yig'ilib qolgan go'ngni tashishdan boshlasak, o'sha o'rtada chorva uchun oziqlarni ham tashish shu davrga to'g'ri keladi. Bizda eng ko'p yuk transport yuk tashiydigan transport temir yo'l hisoblanadi. Temir yo'l 1994 yil 7 noyabrda O'zbekiston temir yo'llari davlat aksionerlik temir yo'llari kompaniyasi tashkil etilgan. uzrailways.com.uz saytidan bu haqda tanishib olishingiz mumkin. O'zbekistonda birinchi temir yo'l qurilishi 1874 yil boshlangan bo'lib, Orenburg Toshkent temir yo'li mintaqadagi qurilgan yiliga e'tibor qarating, o'sha asosan O'zbekiston paxtasi va tabiiy boyliklarni tashib ketish uchun mo'ljallangan holatda qurilgan. Hozirgi kunda mana bu ma'lumot 2005 yildagi, aytaylik, hozirgi kunda taqqoslasak 10 ming kilometrdan oshiq O'zbekistonda temir yo'l yo'llari bor. Ya'ni shu vaqtgacha bizda 4200 km 100 yillar mobaynida qurilgan bo'lsa, mustaqillikdan keyin o'shandan 1,5 barobar ko'p qurildi. Tarmoqning asosiy vazifalari keltirib o'tilgan, kompaniya faoliyatining asosiy yo'nalishlari keltirilgan, xizmat turlari keltirilgan. O'zbekiston temir yo'llari 5000 dan ortiq turli shakldagi yuk vagoni hamda refrijeratorlarga ega. 1450 dan ortiq vagonlarimizga ega. Tashiladigan yuklar quyidagi salmoqga ega: asosan qismini qurilish materiallari 21%, paxta tolasi 3%, neft va neft mahsulotlari 35% va hokazo tashiladi. Oxirgi yillarda mana qurilgan investitsion loyihalar haqida misollar keltirilgan, ya'ni Toshguzar, Boysun, Qumqo'rg'on, Uchquduq, Sulton Uvays, Nukus, To'qimachi, Angren. Shuningdek, O'zbekistonda bugunda Talgo poyezdlari keltirilgan. O'sha Talgo tarixiga nazar tashlasak, 1942 yilda qanaqa holatda bo'lgan bo'lsa, 2008 yilgi holatida mana bu holatga kelgan. Demak, bizda taxminan shu 2005-2000 yilda ishlab chiqarilgan Talgo xizmat ko'rsatyapti. O'zbekiston temir yo'llari kompaniyasi o'z o'quv yurtlari bor. Bu Toshkent temir yo'llar instituti 1931 yilda, shuningdek Toshkent, Samarqand, Xovos transport kollejlari, temir yo'l transport kollejlari faoliyat yuritadi. Avtomobil transporti uzart.uz saytidan tanishishingiz mumkin. Bugungi kunda umumiy O'zbekistonda foydalaniladigan yo'llar 589 kilometrdan ortiq. 1992 yil 33 iyulda O'zbek avtomobil yo'llari to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilingan.
Avtobus qatnovi birinchi marta 1906-yilda Farg'ona Marg'ilon marshruti bo'yicha amalga oshirilgan bo'lsa, 1910-yilda Toshkentda chet ellarda ishlab chiqarilgan 8 ta kichik va 1 ta 40 o'rinli avtobus qatnovi bilan boshlangan. 1921-yilda respublikada avtomobil transporti ixtiyorida 40 ta yengil va 15 ta yuk avtomobili hamda Toshkent avtomobil ta'mirlash ustaxonasi bo'lgan. Hozirgi kunda endi bilasiz ahvolni. Respublikada 1912-yilda dastlabki tramvay, 47-yilda trolleybus, 1972-yilda metropoliten ishga tushdi. Shahar yo'lovchilarini tashish elektr transporti 19-asrning 2 yarmida yirik shaharlarda paydo bo'lgan ko'p sonli izboshlar qatnagan. Bu ot bilan tashiladi, ot bilan tortiladigan. 1901-yilda esa Toshkentda Konka tor temir yo'l izida otlar sudraydigan bir vagonni dastlabki shahar transporti paydo bo'lgan. 1912-yilda birinchi tramvay, 13-yilda tor izli tramvay, xuddi shu yili tor izli tramvay vagoni 27 million yo'lovchini tashigan. 1940-yilga qadar Toshkentda keng izli tramvay yo'li, 1936-yil temir to'qimachilik kombinati Xadra maydon chizkasi qurilgan. 1950-yilda Samarqandda 10-13 km masofada temir yo'l ishga tushirilgan, tramvay yo'l ishga tushirilgan bo'lsa, bu xabarlaringiz bor, yaqinda yana qaytadan ishga tushirildi. Tramvay bugungi kunda Samarqand shahrida faoliyat yuritayapti. Quyidagi slaydda bugungi kundagi O'zbek milliy avtomagistrali haqida ma'lumotlar keltirilgan. Mana sxemadan ko'rib turibsiz. Aynan bu sxemada mana bu liniya orqali Rossiya Yevropaga, mana bu orqali Eron, Turkiya, Fors ko'rfaziga, mana bu liniya orqali Afg'oniston, Iroq, Pokiston, Fors ko'rfaziga, mana bu liniya orqali Xitoyga chiqib ketiladi. Mana bu yerda o'sha Qozog'iston, Rossiyaga chiqib ketish imkoniyati bor. Samarqandni guvohi bo'lyapmiz, o'sha markazi joylashgan, shuningdek Buxoro ham markaziy qismda joylashganligini guvohi bo'lyapmiz. Shuningdek mana bu yerda ko'ryapmiz, O'zbekiston milliy avtomagistrali to'liq O'zbekiston hududidan o'tadi. Shu sababdan ham mana Qozog'iston yo'li yopilganligini biz guvohi bo'lyapmiz. Hozirgi kunda avtomobil yo'llarining uzunligi 184 ming km degan ma'lumot berildi. Umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llari haqida mana diagramma keltirilgan. Umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llarining toifasi keltirilgan. Yuk tashish bo'yicha eng ko'p mana avtomobil transportida foydalanyapmiz, chunki bu avtomobil transporti istalgan hajmdagi yukimizni istalgan hududgacha yetkazib bera oladi. Masalan, universitetni hududiga ham aytaylik, faqatgina avtomobil transporti yukni tashib keltirib bera oladi. Masalan, temir yo'l, havo transporti esa bunday qila olmaydi. Yo'lovchi tashib bo'yicha eng ko'p avtomobil transportidan foydalanamiz. Turli diagrammalar keltirilgan, o'zlaringiz mustaqil tanishib olasizlar. Respublika bo'yicha 4344 ta yo'lovchi tashish yo'nalishlari bor ekan. Demak, ulardan 1013 ta shahar yo'lovchi tashish yo'nalishlari hisoblanadi. Yana har bir viloyat bo'yicha yo'lovchi tashish yo'nalishlari keltirib o'tilgan. Respublikada avtotransport yo'nalishlari shahar atrofi bo'yicha mana jadval keltirilgan. Aytaylik, avtobus yo'nalishlari qancha, yo'nalishli taksilar qancha, bu mikroavtobuslar ko'rib olishingiz mumkin. Ular bo'yicha ham to'liq ma'lumotlar keltirilgan. Shuningdek, mana Isuzu rusumli avtobuslar yo'nalishlari ma'lumotlar keltirilgan.
mamlakatlar bilan ham turli kelishuvlar bor. Aynan transport tizimi bo'yicha mana bularning ham ro'yxati keltirilgan. Navbatdagi transport bu suv transporti hisoblanadi. Suv transporti O'zbekistonda 1924-yilda 887 kilometrni tashkil etgan bo'lsa, 1980-yilda 2800 kilometrni tashkil etgan. Hozirda 1000 kilometrdan ortiq hisoblanadi. Daryo transporti ham mavjud, havo transporti, aeroportlar mavjud. Demak, jim bo'lib turdi men bu yerda. Aeroportlar qurilishi, demak, Qo'qonda 1947-yilda, Samarqandda 48, Qarshida 55-yil, Farg'onada 63-yil, Toshkentda 61-yil qurilgan ekan. O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi aerovokzallari bugungi kunda xalqaro tizimda 11 ta: Toshkent, Nukus, Samarqand, Buxoro, Urganch, Termiz, Qarshi, Namangan, Andijon, Farg'ona, Navoiy. Respublika aviatsiya transporti uchun mutaxassislar O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi tayyorlanadi.